Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana inshaalloh olimpiada o'yinlariga start berildi. Inshaalloh duo qilinglar. Duo qilsa yuzimiz yorug' bo'lsin. Duo qilsa hammasi Allohdan, g'alaba ham Allohdan. Inshaalloh la havla quvvata illa billah aliyul azim. G'alaba Allohdan. Biz faqat bir sababchi inshaalloh. Duo qo'yinglar aziz vatandoshlar. Yo'g'iga ham yuzimiz yorug' bo'lsin. Mana delegatsiya hammasi bu yerda inshaalloh. Yig'ilgan hamma komandalar rahmat hammalaringga e'tibor uchun. Duo uchun kommentariyalarni o'qiyapman. E'tibor kimga javob yozolmagan bo'lsa ming bor uzr. Sog' bo'linglar. O'zbekiston chempion. O'zbekistonga faqat birinchi o'rin yarashadi.